lekin bu guruhi bir yoffarili dediniz Sardobadan keyin u payt Sardobaga yordam deb ochuvdik bu guruhi. Keyin qarasak takliflar juda ham undan tashqari Sardobadan tashqari takliflar tushyapti. Keyin Humoyun Mirzo hozir YouTube kanalida Humoyun Elparvar degan anaqada faoliyat yuritibdi. Juda ham yaxshi saxovat pesha bola erim dangasamas. Erinmaydigan, tinmaydigan. Chaqqon bola, shu bolaga ham katta rahmat. Demak, hozir bu ishlarni davom ettiryaptilar. Davom ettiryaptilar. Imkon boricha yordamga muhtoj bo'lgan insonlarga yordam berib kelyapti. Bu juda ham yaxshi, ya'ni to'xtatib qo'yilmaganligi yaxshi.